Mollarimiz bozorga tayyorlanyapti. Ular nima yegan degan akalarga bir mahal mana somon bilan atalarni birga yegan. Alloh barakasini bersin. Bugun bozorga olib chiqamiz bular. Assalomu alaykum hurmatli Mo'jizaviy kanalimiz aziz obunachilari. Bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan do'stlar, bugungi roligimiz Andijon viloyati Sharifxon tumani Bayroq mahallasidan ular hurmatli obunachilar. Bugun hafta kuni 12-may dushanba kuni ertangi kunga Holdan Bekcho'ja mol bozoriga 4 ta molimizni olib chiqamiz. Videoni unaqa uzoq qilmaymiz. Ertangi kunga ham bir video qilamiz. Bular qanchadan olingan, nech puldan tushdi. Masalan, bularni hurmatli obunachilar trivesini taxmin qoldirib ketaverasizlar. Birinchi sotiladigan molimiz mana shu oqbosh. Molimiz yaxshi semirgan, xudo xohlasa bozor chaqqon bo'ladi. Trivesi men taxminim 320 kilo yon beradi. 310-320 kilo ko'ryapman. Ikkinchi molimiz mana bu oqbosh. 300 kiloga qadab chiqib qolsa kerak. Bo'yicha pastroqdir, lekin go'shtdor. Mollar go'shtdor, zo'r semirgan. Qurbon hayitga ham boqsa bo'ladi. Endi bizda pul tushib, zahin qilib qolib, undan ariqroq mol olib boqqanimiz yaxshiroq deb o'yladik. Shuning uchun sotishga qaror qildik. Ko'p mollar qurbon hayitgacha tursa bo'ladi, chunki yog'siz zo'r semiryapti mollar. Tamam, oqbosh ham mana shu zo'r. Agar qiziqqanlar bo'lsa, o'zimda qolaversin desin yoki bozorga chiqib ko'rsin akalar. Mollar yog'siz zo'r semirgan. Bugun kechki payt qo'yamiz ushbu videoni roligini. Mana molimiz hurmatli obunachilar 350 kilo yon berdi. Bu ham go'shtdor, o'ta ham zo'r, yog'siz semirgan molimiz. Mol maza qiladigan, boqib maza qilinadigan mol. Yeb ichishi, sog'lig'iga hammasiga 100% garantiya beramiz. 1, 2, 3 uchala molimiz. Inarada bitta ola molimiz bor. 4 ta mol olib chiqmoqchimiz ertaga. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bular endi keyingi haftalarga sotiladi. Qizil bu ertangi kunga 4 tasini mo'ljalladik. Buqalarimiz. Bularni ham alohida syomka qilib chiqaramiz. Mashinam balonni tuzatmayapti, oshnam hali ham. Mashinaning kilosini, tarasini chiqarsak, o'zim ham qiziqyapman bular kilosi qancha chiqar ekan. Kilosini bilamiz. O kuni mana shu ikkala novvosga kecha kuni. Mana ko'krak aylanasini o'lchadim. Buniki 1.75 chiqdi, 175 sm. Mana uniki 1.80 chiqdi, chunki bu ozgina yelkaliroq, bo'yinliroq novvos. 1.85 chiqdi. Agar unga qo'yadigan bo'lsa, buniki 410 kilo chiqyapti, hali jazbarda tortilgan taroziga. 410 kilo chiqyapti, bu 450 kiloga yaqin chiqyapti. Lekin aniq bilaman bu teskarisi, chunki mana uzun novvos. Ozgina kaltaroq, lekin yapalaq. Balki tarozida bir xildir, o'zim ham qiziqyapman. Mashinani to'g'rilasa, tarasini chiqarib olsa aniq bo'ladi. 4-chi molimiz mana hurmatli obunachilar, ola. Cho'jan. Hozir yotib oldi, bu ham turgizmaylik. Bu Trives 450 kilo plus minusi bor. Xudo xolasa ertaga bozorimiz bersa olib chiqib sotamiz. Bozordan keyin sotilgandan keyin bular syomkasini qilamiz. Davom ettiramiz shu syomkani. Hop, hurmatli obunachilar, videoni boshidagi ko'rsatgan 4 ta molimizdan 3 tasini sotdik. Kechroq videoni chiqaryapmiz. Ish ko'payib ketdi. To'g'risi bugun yakshanba. Ozgina vaqtimiz bo'lib qoldi, bo'sh vaqtimiz. Shu haqida ma'lumot beraylik deb video chiqaryapmiz. Mana u qaytib keldi. 14,5 kirdi, bermadi. Bozorda oxirida 14 million 100 ming so'rashdi.
Turaversin dedik. Xo'p, hurmatli obunachilar, uchala molimizni olani 19.500.000 so'mga sotdik. Etta bilanda 20 millionga sotmadik. Ziyoniga bo'lsa ham sotdi. Endi ziyon emas bu, o'sha ola katta sigirimizni hurmatli obunachilar 9,5 millionga oldik. 10 million so'm sof foyda tashab ketdi. Endi mol bizga cho'rni kassa. Hop, mana bu yerda turganlar semiz orqalari yaxshi kelishgan qorindor molimiz 223 kilo chiqdi. Uni 15.500.000 so'mga sotdik. Bo'yi past, bunga o'xshagan oqbosh molimizni 14 million so'mga sotdik. Hammasi o'pshi 49 million so'mga uchalasini sotdik. Ularni ikkalasini, bittasini 8 million, bittasini 7,5 million hisoblaymiz. 15,5 million. Olani 9,5 ga olgan edik. 25 millionga olinadi ekan uchalasi. Uchalasini 49 millionga sotibmiz. Xo'p, yeb ishtilarini oldingi videolarda hisoblab chiqarib berganmiz. O'rtacha 400 ming, 500 ming so'mdan hisoblayverasizlar. Narx-navo ko'tarilganiga boshqa mollar zo'r foyda tashab ketdi. Agar qurbonlikka so'yaman, menga bering deydiganlarga yo'lida qilib beramiz. Kurayi bor mollarimiz bir qator ko'rsatib o'tamiz. Hammasi zo'r semirgan, turgizim kelmadi bular. Oqboshimiz kurayi bor. Bunimiz bitta tuqqan kurayi bor. Yaqinda chiqardi kurayini. Mana qizilimiz yaqinda chiqardi, 2 kuray bo'ldi. Kurayi bor buni ham. Uni kash qaytarib o'tiribdi. Bunimiz ham kurayi bor. Bunajin. Uni shvetimiz. Buni ham kurayi bor. Xo'p. Mana bu qoramiz. Buni kuray chiqardimi? To'sib qoldi. Buni ham adashmasam kuray bo'lishi kerak. Chunki kuray buzibdi-da. Shuning uchun og'zidan ko'pik kelyapti. Buni ham kurayi bor. Qolganlari novvoslarimiz. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mollar vash tiniq, go'sht yog'siz deyman. Yog'siz zo'r semirgan. Mana mollar holatlari. Agar qurbonlikka tani joni sog'lom mol so'yaman, ev ichlari yaxshi bo'lgan molni deydiganlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu mollar. Videolar joylangan, bular qaysi ratsionda qanday boqilganligi. Ovozlarga bug'doy dimlab qo'ydik qaynatib. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.